Assalomu alaykum. Siz Antiqa ma'lumotlar kanalini tomosha qilyapsiz. Har birimiz hayotimizda nima eng muhimligini bilamiz. Biz ustunliklarimizga e'tibor qaratish darajasini aniqlashimiz va buni o'zgartirishimiz ham mumkin. Buning uchun sizga oddiy va qiziqarli psixologik testni taklif etaman. Ushbu test orqali siz o'z xarakteringiz qandayligini bilib olasiz. Quyidagi rasmda birinchi bo'lib qaysi yozuv e'tiboringizni tortdi? Agar yashil doira ichidagi uy yozuvi e'tiboringizni tortgan bo'lsa, sizning intellektual yoshingiz 28 da. Siz ilhom manbaisiz. Yangiliklarni o'rganishdan charchamaysiz. Fikrlaringizni amalga oshirishdan qo'rqmaysiz. Sizning intellektual salohiyatingiz va ichki sezgingiz xarakteringizning eng kuchli jihatlaridandir. Shoshqaloqligingizni hisobga olmaganda, ulardan donolik bilan foydalanasiz. Siz g'ayratli va shu bilan birga optimist insonsiz. Qizil doira ichidagi xotira yozuvi e'tiboringizni jalb qilgan bo'lsa, sizning intellektual yoshingiz 19 da. Siz orzular olamida uchib yuruvchi insonsiz. Takrorlanmas fikrlar egasisiz. Siz aqlli va boy fantaziyaga ega insonsiz. Siz hech qachon zerikmaysiz. Boshqalarni ham zeriktirmaysiz va doim nimadir yangiliklarni sinab ko'rishga tayyor turasiz. O'zingizni va boshqalarni ham ilhomlantira olasiz. Mavhumlikni deb hech qachon ortga chekinmaysiz. Kerak paytda tavakkal qila olasiz. Ko'k doira ichidagi vaqt yozuvini tanlagan bo'lsangiz, sizning intellektual yoshingiz 98 da. Siz tug'ma tarbiyachisiz. Har qanday tartibsizlikni tartibga sola olasiz. Atrofdagilarga nisbatan talabchansiz va hamma narsani yaxshi tomonini ko'rishga odatlangansiz. Siz doim o'zgalar dardiga hamdard bo'lishga harakat qilasiz. Butun diqqatingiz oilaga qaratilgan. Saxiy insonsiz. Insonlardagi ochiq ko'ngillikni qadrlaysiz. Agar yuqoridagi ma'lumotlar sizda to'g'ri chiqmagan bo'lsa, ko'nglingizni cho'ktirmang. Chunki psixologik testlar 100% ham to'g'ri chiqavermaydi. Agar to'g'ri chiqsa, xursand bo'ling. Noto'g'ri chiqsa, e'tibor bermang. Bizni kuzatishda davom eting. Videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang.